Mana. Ana nima to'lib qoluvdi. Bir ikkita nimalar yekilib qolibdi-da. Hop. Yo'q bo'lib ketdi. Anaqa. Pedro. Mana Pedro sortimiz. Bargidan ko'p mevasi. Mana. Mana. 30 mart sanasi. Hech bodring. Mana. Oxirigacha mana ko'raveringlar. Vujudi mana. Bakdan ko'p. 30 mart. Mana. Bemalol ko'rib, mevalar quyilyapti. Pedro degan sort. Любой sortdan ekkanman, hammasini qochirib yubordi. Papalon, papalon, zara para hammasini qochirib yuborgan mana. Mana mevalar. Quyib yotibdi mana meva. 4ta 5 6 7 8 9 10 1 12 12 ga 4 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 anu bilan 27 28 29 30 31 32 33 ta bodring mana. Bir tupda boqilyapti. Mana mevalar. Bitta bunisi bas, hammasi shu mana akalar. Mana. Mana. Mana hammasi mana. Birranda holatda emas mana. Hammasi 30 ta 40 tadan meva. Vay, o'rab solishtiraverasiz. Bu agatlarda mana hammasida xuddi shu ahvol mana. Quyib yotgan. Dorisini berib uzib olsalar ham bo'ldi degan sort ekan. Paxta shu edi. Mana arzigili ekan mana mevalar. Quyib yotdi hammasida 25 tadan 40 tagacha meva bor. Hosili mana. Dehqonman degani ko'raversin. Mana bakdan ko'p bo'lmasa etsin mana. Bakini ham solaversin, mevasini ham solaversin. 30 mart. Mana bu yerdan chiqdik mana. Xohlagan yerga kiraveramiz mana. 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 Quyib yotibdi. Nimasi? Gap so'z yo'q mevaga. 15 sotik joy, 3400 ta ko'chat ekilgan. 700 kilodan 1 tonnagacha kunora uzilyapti. Tugatishni iloji yo'q mevani. Umuman. Umuman вообще iloji yo'q. Vujudi meva buni. Ko'raverasizlar. Sim yetgan yo'q hali bu mana. Xohlagan holatiga ko'ringlar. Mana. Simga ancha bor. Bodringda. Mana, bormi mana? Bodringman degan. Mana, syomka qilib bir boshdan olib ketyapman.